komiljonaka sizga bo'ladi. Umuman aytib o'tildi. Davlat rahbari intervyularda asosan jamoaviy, masalan, biz komanda ruhida gapirganlar, umuman oliy ta'lim tizimida, ta'lim sohasida qilinayotgan ishlarda, umuman islohotlarda komanda bo'lib, birgalikda bevosita mas'uliyatni his qilib, islohotlar amalga oshirayotgan insonlardan birisiz. Umuman ushbu intervyudan nima, qanday xulosalar qildingiz yoki qanday rejalarni oldingizga qo'ydingiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Hurmatli Shahzodxon Tajiddinovich, hurmatli press-klub ishtirokchilari, aziz yurtdoshlarimiz. Avvalambor biz mana bu intervyuni o'qir ekanmiz. Hurmatli prezidentimiz mana hozir Shahzodxon Tajiddinovich boshlarida shu intervyuni kontent tahlilini qildilar. Mana shu intervyuda eng ko'p ishlatilgan so'zlarga alohida e'tibor qaratdilar. Va bular orasida albatta biz ta'lim va tarbiya so'zini ham ko'rishimiz mumkin. Men o'ylayman, bu bejiz emas, chunki bu bevosita shu barcha sohalarga kabi shu ta'lim sohasida ham hurmatli prezidentimizning alohida e'tiborlari, alohida nazarlaridagi bir soha. Buni biz barcha shu amaliy ishlarda ham ko'rishimiz mumkin. Men sal turib albatta men aniq faktlarga alohida to'xtab o'tamiz, alohida raqamlarga to'xtab o'tamiz, lekin men umuman mana hurmatli prezidentimizning g'oyalarini bu yerda aytmoqchiman. Yangi O'zbekiston maktab ostonasida boshlanadi degan g'oyalar. Bu men o'ylayman, u faqatgina bir o'rta ta'lim yoki maktabga tegishli emas. Men o'ylayman, bu umuman ta'limga bo'lgan e'tibor to'g'risidagi bu g'oyalar. Va buni biz aytganimizdek shu amaliy ishlarda agar bir nazar tashlaydigan bo'lsak, so'nggi shu 5 yilda qilingan ishlarda, umuman ta'lim sohasida qilingan ishlar to'g'risida gapirar ekanmiz, biz bu yerda juda katta erishilgan yutuqlarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun qamrov nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsak, qamrov bizda mana shu 2016-yilda bor yo'g'i 9% bo'lgan. 9%. Bu degani shu maktab, kollej, litseylarimizni bitirayotgan 100 ta boladan bor yo'g'i 9 tasi oliy ta'lim ma'lumotiga ega bo'lishga muyassar bo'lgan. Lekin bugungi kunda mana shu juda qisqa vaqt ichida bor yo'g'i 5 yil ichida bu qamrov deyarli 3 baravarga ko'payapti va bu yil mana shu qabulni inobatga oladigan bo'lsak, qamrov 28%ga yetyapti. Buni endi albatta gapirish oson, lekin biz mana xorijiy hamkorlarimiz bilan bu masalani ham muhokama qilganda barchasini buni mana shu faktlarni aytib o'tganimizda ular hayron qoladi. Nahotki mana shu 5 yil ichida 3 baravarga qamrov oshdi. Chunki biz mana xalqaro tajribani ko'radigan bo'lsak, deyarli unday mamlakat yo'q. Mana shunday qisqa muddat ichida 3 baravarga qamrovini oshirgan mamlakat menimcha kamdan-kam uchratsak kerak. Bu endi muhim. Albatta, endi bu nima evaziga? Biz albatta bu sohada ko'proq mana bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarining sonini qaraydigan bo'lsak, bu yerda ham 2017-yilda bor yo'g'i respublikamizda 77 ta oliy ta'lim muassasasi mavjud bo'lgan bo'lsa, bu son ham bugungi kunga kelib deyarli 2 baravarga oshyapti va bugun bizda 141 ta oliy ta'lim muassasasi mavjud. Shulardan oxirgi faqat shu 5 yil o'zida 26 ta shu nufuzli xorijiy oliygohlarning filiali ham respublikamizda tashkil etildi. Albatta bu juda katta ish buning orqasida. Endi bu yana bir masalani aytib o'tishimiz kerak. Bu nima evaziga buni erishyapmiz? Birinchi borada bu albatta mana shu qabul kvotalari. Bu to'g'risida ham albatta alohida aytib o'tishimiz kerak. Mana oxirgi yillarda qabul kvotalar 3 baravarga oshyapti. Bu yil mana shu oliy ta'lim muassasalarimizga 182 ming nafar yosh yigit-qizlarimiz kirishi rejalashtirilyapti. Bu aytib o'tganimizdek oxirgi yillarga nisbatan 3 baravarga ko'p. Endi mana shunga o'xshash, endi bu faqatgina deylik, men nimaga buni o'sha imkoniyatlar bilan bog'ladim, shu yangi imkoniyat. Chunki bu ta'limni o'zi, men o'ylayman, imkoniyat so'ziga barobar so'z qilib tushunishimiz mumkin. Chunki mana ko'p tahlillar qilingan, bu dunyo miqyosida, xalqaro deylik miqyosida ko'plab tadqiqotlar o'tkazilgan. Shu jumladan bizning respublikamizda ham tadqiqotlar o'tkazilganda, mana shu kam ta'minlangan aholi ichida deylik so'rovnomalar o'tkazilgan. Ularni shu jumladan ma'lumot deyapti.
Şu kaysı malumat dedik, ula orta malumat ki egeme, yok ki orta mahsus, yok ki alit malumat ki egeme degen bir savalge, şu kem taminlengen ahali içi de, diğerli 80-85 faizi, pakat kine, şu maştabına çekilengen ulanın talim derecesi. Bu degeni orta dedik malumat ki ege bölgen. Ularda oliy ma'lumot yo'q. Bu degani biz shundan bir xulosa qilishimiz mumkinki, albatta oliy ma'lumotga ega bo'lgan inson uchun juda keng imkoniyatlar ochiladi. Shu jumladan iqtisodiy farovonlik nuqtai nazaridan, endi mana bu yerda Amrulla aka ham qatnashyaptilar. Shu jumladan tadqiqotlar bor, o'sha korrelyatsiya yoki bog'liq odamni sog'lig'imini ham şu deylik oliy ma'lumotli odamning sog'lig'i yoki deylik o'rta ma'lumotli ma'lumotga ega bo'lgan insonning sog'lig'ida ham hattoki farqi bo'lar ekan. Shu jumladan albatta madaniyat nuqtai nazaridan, dunyo qarashi barchasini biz shu oliy ta'lim bilan bog'lashimiz mumkin. Lekin yana oliy ta'lim endi biz faqatgina raqamlarda emas, biz unga bir ijtimoiy lift sifatida ham qaratishimiz kerak bu masalaga, chunki hozir aytganimizdek oliy ma'lumotga ega bo'lgan yoshlarimizga mutlaqo boshqacha imkoniyatlar ochiladi va bu yerda albatta ular o'sha deylik ular iqtisodiy nuqtai nazardan bo'ladimi, madaniy nuqtai nazardan bo'ladimi yoki boshqa masalalarda albatta ularga mutlaqo boshqacha imkoniyatlar yaratiladi. Shu uchun va yana bir jihatini aytib o'tishimiz kerak. Mana hozir bu raqamlarni orqasida boshqa bir faktlar ham albatta biz alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Bu yerda faqatgina deylik imkoniyati bor yoki moliyaviy imkoniyati borlar uchun emas bu hozir yaratilayotgan imkoniyatlar. Alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Chunki mana davlat o'sha grantlari soni ham oxirgi yillarda deyarli mana 2 baravarga oshyapti. Mana 2017 yilda 21 ming davlat granti ajratilgan bo'lsa, bugungi kunda bu raqam 47 mingga kelyapti. Bu degani 2 baravardan ko'p deylik o'sha aynan davlat grantlari. Bu degani o'sha deylik iqtidorli yoshlarimiz qaysi qatlam bo'lmasin, ularga ham albatta bu imkoniyatlar yaratiladi. Undan tashqari, mana bilamiz, bizda bir unikal tizim, shu temir daftar, yoshlar daftar degan mana unikal tizim yaratilgan va shu deylik yoshlar yo temir daftarga kiritilgan yoshlar uchun ham alohida davlat tomonidan ajratilgan o'sha grant o'rinlari, imtiyozlar ham mavjud. Shu jumladan mana hozir bu to'g'risida gapirildi, shu ayollarimiz, xotin-qizlarimiz uchun yaratilayotgan imkoniyatlar. Bu to'g'risida alohida men ta'kidlab o'tishim kerak. Men endi oliy ta'limdagi gender masalasiga. Bu yerda ham juda katta ishlar qilinyapti. Hurmatli prezidentimiz shaxsiy tashabbuslari mana bu yil o'zida shu aynan shu kam ta'minlangan oilalardagi xotin-qizlarimiz uchun alohida 2000 ta o'sha imtiyozli grant o'rinlari ajratilyapti bizning oliygohlarimizda. Va bu bilan biz ko'rishimiz mumkinki, bu hozir yaratilayotgan imkoniyatlar shu aholimizni barcha qatlami, lekin alohida e'tibor o'sha deylik ijtimoiy muhtoj aholiga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Bu o'z yo'lida haligi aytganimizdek shu ijtimoiy lift deylik oliy ta'lim orqali shu funksiyasini albatta bajaryapti. Rahmat sizga.